Bu mening qahramonim. Qiyin yo'llardan ham qo'rqmasdi. Bular esa mening afsonaviy tarixim. Düşler ganimettir seyretin. Bular kichik bo'lsa ham, ammo juda jasoratli. Eh, bir paytlar bu mashinalarda rahbarlar yurardi. Va nihoyat, kelajak shu yerda. Bu yerdan yangi davr boshlanadi. Endi sening davring keldi. Tanishing. BYD Han Smart. Futuristik, aqlli va kuchli. O'tmish haqida o'ylamang. Mana sizga eng qulay mashina. Bu bilan harakatlanish endi sizga bepulga aylanadi. Yangi va to'liq charm qoplamali BYD mashinasini eng arzon bahoga faqat Benefit Motors'dan topa olasiz. Hoziroq nasiya savdoga boshlang'ich 15 ming dollar to'lab olib keting. O'tmish ortda qoldi. Kelajak Benefit Motors'da gapiradi. Benefit Motors. Future has arrived.